Assalomu alaykum do'stlar. Present continuous bo'yicha so'nggi video darsimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan present continuous zamonida so'roq gap tuzishni o'rganib olamiz. Qanunda boshladik. Present continuous zamoni bo'yicha o'tgan darslarimizni eslasak, biz darak va inkor gap tuzishni o'rganib olgan edik. Takrorlash uchun misol keltiramiz. I'm cooking dinner. Men kechki ovqat pishiryapman. I'm not cooking dinner. Men kechki ovqat pishirmayapman. Endi esa so'roq gap tuzamiz. Quyidagi formulaga e'tibor bering. Demak, bizda to be yordamchi fe'li gapni boshiga chiqyapti. Misol keltiramiz. Is she watching TV? U televizor tomosha qilyaptimi? Are you working this week? Siz shu hafta ishlayapsizmi? Are they having breakfast? Ular nonushta qilyaptimi? Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Telegram kanalimizda shu mavzuga oid test savollariga javob berishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Salomat bo'ling.